Mahmud aka, men mazza qordim to'g'risi. Men bunaqa zo'r o'ynaysiz deb o'ylamagandim. Hali men bunchalik sizdagi o'ynaydigan o'yinchi ko'rmadim, to'g'risi. Qo'lingiz vapshi gul ekan, aka. Qonda bormi deyman? Yo'q, qonda yo'q. Bu shunchaki omad. Ha. Omadim kelib qoldi. Aka, har safar ham kelar ekan-da omad. Ha. Pul hammasini sipirib oldingiz-ku. Gap yo'q, lekin sizga, aka. Mahmudjon aka, sizga 5 lekin. Anu og'aningiz bordi-ku. Ha. Boshda ko'rganimda og'aningiz bilan kelardingiz. Shu bola menga umuman yoqmasdi. Turqi yoqmasdi uni. Omadingiz kemas o'sha bilan kelganingizda. Mana o'zingiz kelyapsiz, qanaqa zo'r o'ynayapsiz, aka? Nimaga bilasizmi? U bolani oyog'i sizga yoqmagan. Mana o'zingiz kelyapsiz, pastda endi yutib ketyapsiz. O'zingiz kelyapsiz, yutyapsiz. Shuning uchun unaqa yoningizga har xil yalang oyoqlarni yig'mang, aka. Yaxshi, puldor. Bizaga o'xshagan kelishgan bolalar yig'ib yuring. Libboy vreme, aytgan joyingizga boring. Bitta telefon qilsangiz bo'ldi, aka. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Aka, sizni yolg'iz zatib qo'ymaymiz. Yaxshi. Aka, qo'lni qarang, qo'lni. Aka, shu sizga ham arzimagan sovg'am bor edi. A, yo'g'i? Ha. Xijolat qilmang, aka. Mayli. Mehnat qildingiz, aka. Mayli. Mashina olib qo'yarsiz. Pul yaxshi narsa-da, baribir. Mayli, sog' bo'ling. Kuzatib qo'yaman mashinani. Yo, bo'ldi, o'zim ketib turaman. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Xo'p, sog' bo'ling. Ko'rishamiz, sog' bo'ling. Mayli, xo'p. Xo'p. Keyingi o'yinga kelasiz, a? Ha, albatta. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Yaxshi boring, aka. Xo'p, rahmat. Davay. Nima qilganingiz bor, aka? Hammasini shu mahalla raisiga aytish shartmi? Endi bir kami bizni uydagi masalamizni, ishimizni rais xalqi bersin. Sharmanda qildingiz-u meni. Hammasini oqizmay, tomizmay aytib beribsiz tag'in. Menga qara. Birinchidan men aytganim yo'q. Sen yo'g'ingda kenging bilan ayoling gap talashib urushib ketishgan. Buni qo'shnilar ham eshitgan. Keyin mahalla aralashgan. Meni chaqirdi. So'radi nima bo'ldi deb. Nimaga bu yerda yashayapsan? Ko'chib ketuvding-ku dedi. Uying, joying bor edi-ku dedi. Keyin majbur bo'ldim bor gap aytib berishga. Shundan keyin seni chaqiribdi. Yordam bermoqchidir deb bizga. Qayerdan, qanaqa yordam beradi, nima qila oladi? Hech narsa qila olmaydi. Hech narsa kelmaydi bularni qo'lidan. To'g'risida aka, shu paytgacha biror kimga yordam berganmi? Yo sizga, yo menga. Tag'in aqlli gaplarni gapirishini qarang. Xuddi bir nimani o'zgartiradiganday. Yosh bo'laman, menga urushib beradi. A, endi shuncha narsani menga aytmaganingdan keyin balki raisga aytarsan dedim. A, bilishimiz kerak-ku endi. Shuncha pulni nima qilding? Qayoqqa yo'q qilyapsan? Aka, shu savolchi shunaqa jonimga tegib ketdi. O'zi nima qilsam qutulaman? Shu o'zimni o'zim o'ldirsam qutulamanmi? Yo, shunda sizlar ham tinch qo'yasizlarmi? Jonga tegib ketdi hammasi. Ey, nima deganing bu? O'zimni o'zim o'ldiraman. Endi shu gapga o'tdingmi? Kimdir sendan pul olib, qaytarib qarzini bermayotgan bo'lsa aytgin. Shantaj qilayotgan bo'lsa uni ayt. Sendan kimdir pul talab qilyaptimi? Nima bo'lyapti o'zi, dardingni ayt. Yordam beraylik. Aka, mendan hech kim pul talab qilmaydi. Qila olmaydi ham. A, unaqada qani shuncha pul? Yedim, ichdim, kayf qildim. Bo'ldimi? O'lsam qutulamanmi? Yo'q pul. O'zim o'ldiraman. Bo'ldi. Ahmoq. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Ke. Qani, o'tir. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, rahmat, xudo xohlasa. Sizlaring yaxshimi? Ha, bo'ladi, sekin-sekin. Siz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Xo'sh, ke ukam. Nima xizmat? Hoynahoy, pullarni olib kelgan bo'lsang kerak. Yo'q. Ozgina ishim bitmay qoldi. Chunki
Oldingizga yana bitta iltimos bilan keldim. Xo'sh. Qanaqa iltimos ekan? Shu yana ozgina yordam berib yuborsangiz, ishim bitib ketardi. 5000 kerak bo'layotgandi. Shu 5000 bo'lsa, chala ishlarimni hammasini bitirib, qolgan hamma pullarni olib kelib berardim. Shunaqa degan? Ha. 5000 bo'lsa, rostdan ham ishing bitadimi? Bitadi. Ishonching komilmi? Ha. Yaxshi. Anvar, bo'lmasam bu ukamizga 5000 berib yubor. Ishi bitsin. Xo'p bo'ladi. Beramiz. 5000 ga yetadigan zaloging bormi? Zalog? Zalogga hech narsam yo'q. O'zi 35 minglik ekinoksimni berib ketgan bo'lsam, undan 20 ming oldim. Shuni hisobidan 5000 berib turinglar. Ishimni bitirib, hammasini olib kelaman. Yo'q. O'jayin. Men bu bolani hamma pulni olib kelishiga o'zim yetmayapti. Qo'ying, bermaylik shuni. Ha, shunaqa deb o'ylaysanmi? Mana, eshitdingmi ukam? Hamma yerda o'zini tosh tarozisi bor. Qonun qoidasi bor, tartib-intizomi bor. Endi xafa bo'lmaysan. Zalogga bu narsa olib kelsang, jonimiz bilan beramiz, yordam qilamiz. Akajon, iltimos. O'zingizning qo'lingizda-ku hammasi. Yo'q demang. Shu ishim bitsin. Hammasini yopaman. Hammasini olib kelib beraman. Yordam qilib yuboringlar. Uka. To'g'ri tushunga meni ham. Meni ham qo'limdan kelmaydi. Yaxshisi borib, zalogga narsa olib kelgin. Jonim bilan yordam beraman. Uka. Boshqalar ham kutib qolishdi. Borib ishingni qilgin. Qolganlar ham kirsin. Bora qol. Baraka. Sardor? Nima qilib yuribsan? Nima qilma? O'zingni bilmaganlikka olma. Ha, biroq aytib qo'ymaysanmi? Tayyorgarlik qilib qo'yardi. Ha, endi bizning uyda har kuni sovchi kutilmaganiga onam shoshib qopdilar. Ha, endi aytib o'tirmadim-da. Lekin to'g'risini aytsam, oyim juda ham xursand bo'lib keldilar. Ha. Ha. Rosa ma'qul kelishibdi bir-birlariga. Ha. Mana onamga ma'qul keldi. Ha, aytgancha mana akam seni surishtirib o'tdilar. O'shanga ishxonani manzilini bersang, bir surishtirib kelardilar. Bilasan, hozir ishlamayman-ku. Yo, anu oldingi ishxonang bor-u? Zapravkachi? O'shani berur. Shunchaki borib, gaplashib kelarlar. Surishtirmasdan o'zimdan so'rab qo'ya qolsalar bo'lmaydimi? Endi yomon joyi yo'q-ku. O'zi shundoq ham sen bilan gaplashmoqchilar. Ha, lekin bitta narsani ogohlantirib qo'yi. Akam fe'llari sal og'irodi. Hozirgi vaqtda asabiy bo'lib yuribdilar. Kenin bilan hozir ozgina tushunmovchilik bo'lib turdi. Ajrashmoqchi bo'lib turibdilar. O'shani alamini hammadan olib yuribdilar. O'shanga yana ko'rishib gaplashganingizda qizishib ketsalar, noto'g'ri tushunma. Yo'q. Noto'g'ri tushunmayman. Xavotir olma, kelishib olamiz. Ha. O'z tabiatan sal jahldor oladi. Ha. Aka singil bir xilmiz degan. Hech hamdi. Mandaki muloyim. Aqlli qiz qatta bor. Ayo, to'g'ri aytasan.
Sende kesi bitti. Kan ol. İyi. Saide. Yaxşı mısın? Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Siz bu yerde ne maklayabısınız? Mayla mı şu yerde yaşayayım ben? Seni tepeğinde üçüncü etajda yaşayayım ben o. Sen bilen koşunu bulduk. Sizni bir yerde ko'raman deb o'ylamay kentim. O'zgarib ketibsiz. Boshida tanimadim, ancha semirib ketibsiz. Ay endi yosh o'tyapti mana. Semirdik azgina. Lekin sen hali ham o'sha go'zalsan. Bitta ko'rganda tanidim. Yo'q. Bir ikki gapirmoqchi bo'ldim, yoningda odam borligiga indamay qo'ya qoldim. Qara. Tog' bilan uchrashmaydi-yu, odam bilan uchrashadi. Ajoyib, ha? Shuncha yil o'tib uchrashgan joyimizni qara. Ha, endi taqdirda. Ha. Eringni ko'rdim. Ja boyvachcha bolaga turmushga chiqdi deyishdi. Jiplarda yuradi deyishgandi. Ha, ko'rdim 2-3 kundan beri. Velosipedi ham yo'q o'tagida. Maktab tekkan yering shumi? Nima keragi bor bunaqa gaplarni, Bekzod aka? Uzr, men shoshib turgandim. Qo'shnilar ham ko'rsa, noto'g'ri tushunadi. Yo'limdan qoching. Shoshma. Necha yil deganda endi ko'rishdik-ku. To'g'risini aytayapman senga. Yo'limdan qoching. Men shoshib turibman. Ey, to'xta. Hech bo'lmasa telefon nomeringni berib ket. Telefonim yo'q. SMSlashib turardik. O'zicha onang menga bermay, boyvachchaga beruvdi. Meni rosa qiynagandi. Mana, ahvolingga qara endi. Kim onasi sizga qizini bermay qiynagandi? Ha? Ey, nima yana gap boylab turibsan? Gap boylab turganim yo'q. Tasodifan eshitib qoldim. Butun podezni boshingizga ko'tarib gapirayotgan ekansiz. Tinchlikmi? Kimni ko'rib qoldingiz? Yoki eski muhabbatingizni uchratib qoldingizmi? Bu yangi kelgan qo'shni yuragidan urganmidi oldin? A? Ey, bilib-bilmasdan turib ajramagin. Ko'p gapirma. Axlat titgan odamning oyog'i axlatda qoladi. Shuni bilasanmi? Burningni har yoqqa tiqavermagin. O'zingning ishing emasmi, umuman aralashma. Tushundingmi? Nimaga ishim bo'lmas ekan? Bu meni hayotimmi? Ko'chada bitta megajin kelib, erim tortib oladi-yu, men tomoshabin bo'lib turamanmi? Ha? Ahmog'ini topibdi. Men borib, sochini bittalab yulaman. Hali shoshmay tursin-chi. Hey. Hozir urib, basharingni yorib qo'yaman, tushundingmi? Agar biron marta shu qizga biron joyda gapirsang yo janjal qilsang, mendan yaxshilik kutma, tushundingmi? Ikki quloqing bilan eshitib olgin. Ko'ramiz. Ko'p gapirma. Ha, yasanvola. Qayerga ketyapsan? Magazinga chiqib kelmoqchi edim. Bor, tez chiqib kel. Basharam yorarmish. Hali shoshmay tursin. Dabdalasin chiqaraman. Ha, boy. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tuzuvmisan? Yaxshiman. Ishlaring qalay? Mani ishlarim zo'r. Va shepla bo'lmayapti. Faqat pul. Yo'q, Yaxshigina oyoqqa turib olsan-da. Bilasan-ku. O'zi yoshligimdan ishbilarman bola edim-ku. Ha, zo'r o'rta. Ko'z tegmasin bo'lmasa. Anu ruletkada ham, pokerda ham qo'lim shunaqa kelyapti. Ey, epli bo'lmayapti, boru. Hozir ham
telefondan boshini ko'tara olmay o'yin o'ynab o'tiribsanmi? O'yin o'ynayotganim yo'q. Biznes qilaman. Bilasan-ku, men biznes odamman. Xullas, o'zimga uy qidiribman. Qanaqa uy? Yaxshi, remontlari zo'r. Novostroyka. 5 xonali kvartira. Oo. Arendaga kvartira olmoqchimisan? Arendaga san olasan. Men sotib olmoqchiman. Oo. Unda o'rta rostdan ham ishing zo'r bo'lib ketibdi. Ekanishni. Etuvamanku. Hammasida qo'lim kelyapti. O'zingda nima bo'ldi? O'sha kuni bergan pulimga o'ynadingmi? O'ynadim. Ozgina ko'tardim. To'g'risini aytsam, o'rta yana o'ynashga qo'rqayapman. Birinchidan, azartga kirib qolishdan qo'rqaman. Ikkinchidan, bilsang, oldinlari ham boshida rosa yutardik. Keyinchi faqat yutqizdik-ku. Yana xona vayron bo'lib, yalangoyoq bo'lib qolishdan qo'rqaman o'rta. Senga ham o'rta maslahatim, imkon borida to'xtat. Keyin stopini bosolmay qolasan. Qo'rqayotgan bo'lsang o'ynama. Bu o'yin shunaqa, qo'rqoqlar uchun emas, mardlar uchun. Endi o'rta. Kecha yaxshi pul ko'taruvdim. Aytgancha. Mana senga mendan grif. Ishlatib yur. Xohlasang boshdan oyoq kiyib ol. Xohlasang o'yin etik. O'yna. Bu mendan senga qarzga emas. Men sendan pul so'radimmi? Nega menga pul beryapsan? O'rta. Ishim yaxshiligida oyoq turib olsang-chi. Aytaman-ku, bu pulni shundoq senga. Addushi. Yuraydan beryapman. Bo'lmasa, menga ruxsat. Ish bo'yicha uchrashuvim bor. Ko'rishamiz yana. Xo'p. Bo'pti. Bo'pti. Shu pulni futbolgami, nimagadir tikib, ko'proq qilib ko'tarib olsammikan, a? Mashina olarmidim? Yo'q. Sardor o'zingni bos. Boshingni o'tkazgan kunlaringni esingdan chiqarib qo'ydingmi? Bundan ham battar bo'lishi mumkin. Yetmaganiga Sabboz G'aybullayevich chiqqan ishlari-chi? Yo'q. Undan ko'ra aql bilan ish yuritish kerak. Bu pul harom pul. Uyga borib yedirsam, uyimdagilarga harom pul yedirgan bo'laman. Keyin bosh olsam, u ham bo'lmaydi. Oson kelgan pul oson ketadi deyishadi. Yo'q, menga kerak emas. Ha, Jamshid, yaxshimisan? Yaxshi. Sog'lig'ing yaxshimi? Ha, Xudoga shukr. O'zing yaxshimisan? Tinchmisan, Shohruh? Ha, tinch. Choyxona qachon endi, choyxona? Ha, endi kelasi haftaga, shanba kuniga bo'ladigan. Ha, yaxshi. Ha, o'rta, nima gaplar? Shu, o'rta, bitta ish bilan qilyatuvdim-da. Xo'p. Bitta joydan molim kelyatuvdi. Ozgina ushlanib qoldi. Shunga beradigan joyim bor edi-da, ozgina yordam qila olasanmi, deya tudim. Shunaqami? Molim kelishi bilan
Men senga 3 kunda qilib beraman. Tushunarli. Qancha kerak o'zi? Ja ko'p emas u, 2000 yetadi. 2000 degan? Ishimni bitkizib olardim-da. Shohruh, orto, xafa bo'lmagin-u, Farhodga qilgan ishingni menga ham qilmoqchimisan? Bu nima deganing? Farhoddan ham xuddi shunaqa deb pul olsan-u? Hey. O'rtoqlarni bunaqa aldab, pulini olib yurish yaxshi emas. Hey, nima deyapsan? Eshitganlarim aytyapman-da. Kim shunaqa deyapti? Ana, Farhod aytdi. Undan ham 3 kunda qaytarib beraman deb anchagina pulini olsan. Endi qaytarib bermayapsan ekan. Telefonlarni ham ko'tarmayapsan. O'zidan ham qochib yurasan ekan. Eshitdik, o'rtoq, bu ishlaring yaxshi emas lekin. Nima laqib yuribsan o'zi? Oppa. Nima, Farhod hammaga yig'lab yuribdimi? Beraman pulini. Bir pasta senga ham aytganini qara. Endi erkakchilikda bo'lib turadi-ku. Endi ozgina pulim yo'q bo'lib qolganiga mana shunaqa gapirish kerakmi? Uni o'zida bo'lmasa ekanmi? Yo'q, hammada ham bo'lishi mumkin. Lekin ehtiyot bo'lgin deyman-da. Orqangdan anchagina yomon gap so'zlar yuribdi. Ha, bo'pti. Pul kerak emas, o'zing sog' bo'lsang bo'ldi. Choyxonaga o'taman, gaplasharmiz. O'sha shopayzdagi choyxonadami? Ha, yana o'rto. Iloji bo'lsa shu choyxonaga kelmay turgin. Mamni gaplar ozgina tinchsin. Hozir bolani ko'ziga ham rosa yomon ko'rinyapsan. Yo'q, shunaqa bo'lib qoptimi? Qarzi bor odam ulfatga kerak bo'lmay qoptida, ha? Gap yo'q sizlarga. Xolisalaring, umuman bormayman o'sha choyxonaga. Tupurdim. Ulfatlaringa ham, choyxonangga ham. Yo, Shohruh, to'g'ri tushun. Sog' bo'l, rahmat senga. To'g, bekorga jahling chiqyapti lekin. Sotek. Shoshmay turlaring. Farhod orqamdan gapirib yuribdimi yana? Alo. Alo. Ha, Shohruh. Farhod. Qalaysan? Ha, yaxshimisan? Yaxshi. Tuzumisan? Ha, rahmat. Qayerdasan? Ishxonani oldi, kafedaman. Bo'pti, o'sha yerda bo'lib tur. Ko'rishib olaylik. Meni senda gapim bor. Yaxshi. Kevur. Bo'ldi, hozir o'taman. Ha. Bo'pti. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Va alaykum. Sizda gapim bor edi. Kirsam maylimi? Marhamat, o'tiring. Sizni bezovta qildim. Uzr. Mayli, eshitaman. Nima xizmat menga? Xizmat yo'q, sizda gapim bor edi. Xo'p. To'g'risi gapni nimadan boshlashni ham bilmayman. Iltimos, nima gapingiz bo'lsa ham, qisqa va lo'nda qilib gapiring. Hozir odam yozdirib qo'yishgan. Vaqtim kamroq. O'sha paytda sizga nisbatan, Aliga nisbatan ko'p nohaqliklar qildim. Xafa bo'ldingiz, dilingiz og'ridi. Shularni hammasi uchun uzr so'rab keldim. Xo'p. Kechirdim ham deylik. Nima o'zgaradi? Siz uchun hech narsa o'zgarmasligi mumkin. Lekin men uchun bu narsa muhim. Menga nisbatan hech kimdagini qolib ketishini istamayman. Shuning uchun hammadan kechirim so'rayapman. Ha. Tushunarli. Endi sizga nisbatan ginamiz yo'q. Hamma narsani qilgan Rustam aka bo'ladi. Rustam akaga ham boqqan balo bordir. Bir kun jazosini oladi albatta. Sizga nisbatan ginamiz yo'q. Keyin yana bir iltimos. Ilojisi bo'lsa, agar menga nimadir bo'lib qolsa, Bilol o'g'limni ham yolg'iz qoldirmassiz. O'g'lim akasini juda ham yaxshi ko'radi. Aliga bergan mehringizni meni o'g'limdan ham ayamaysiz degan umiddaman.
Nimaga unaqa 80 yoshli kampirlarning gapini gapiryapsiz? Nima? U bu xabar keldimi deyman? Yo'q. O'lim yoshga keladimi, qarga keladimi, buni hech kim bilmaydi. Shunchaki rozi-rizolik so'rab qo'ygan yomonmiz. Ha, uzr, sizga ham vaqtingizni oldim. Mayli, menga ruxsat. Yaxshi boring. Yaxshi qoling. Jinni bo'lganmi bu? Yomon tush ko'rgan bo'lsa kerak edi. Ha, Farhod, yaxshimisan? Qalaysan, Shohruh? Qalaysan. Yaxshi keldingmi? Ha. Ha, telefonda ovozing boshqacha chiqdi. Tinchlikmi? Ha, shu. Tinchlik emasdi. Jahlim chiqdi. Menga qara, Farhod. Ha, sen bilan oldi berdimizni. Nima, sen hammaga eshik-meshik aytib yuribsanmi? Bu o'rtamizdagi gap edi-ku. Qaysi o'rtog'imizga telefon qilsam, seni gapiryapti. Farhoddan qarz ekansan, Farhoddan qochib ketibsan, Farhod seni qidirayotgan ekan, pulini bermabsan. Qanaqasiga bu sen bilan unaqa kelishmoqdi-ku? O'rtadagi ikkalamiz oramizdagi gap edi. Nimaga hammaga yoyyapsan? Menga qara. Qizishma o'rta. O'zingni bos. Men nima degan bo'lsam, bor narsani gapirdim. Yo'q, o'zimdan qo'shinmanmi? Agar noto'g'ri gapirgan bo'lsam, ayt. Noto'g'ri gapirding-ku. Mandan qarz olganing rostmi? Xo'p. Bermaganing ham rostmi? Qachon beraman deding? Men senga o'shanda tushuntirdim. Savdoni puli joyiga qo'yib qo'yishim kerak dedim. To'g'rimi? Yo'q. Endi o'xshamay qoldi-da. Men ham ataydan qilmayapman-ku, hammada bo'ladi-ku. Shuni hammaga ovoz qilish kerakmi endi? Men shuning uchun ham bolalarga yetib qo'ydim. Mana oldimda yuzing shud bo'lgani yetadi. Boshqalarni ham oldida yuzing shud bo'lmasin deb aytdim. Pul so'rab qolsa bermanglar. Menga shunaqa bera olmayapti. Aytgan so'rovidan o'tib ketdi deb ogohlantirib qo'ydim. Mana oz pul olib kelgan bo'lsang, bolaga telefon qilib aytaman. Kerak bo'lsa uzr so'rashadi. Olib keldingmi pul? Yo'q. Olib kelganimda hozir seni gapingni eshitib o'tirarmidim? Oldinga darrov tashardim. Mana deb. Ishlarim o'xshamayapti. Keladigan pullarim ham hamma yo dabdala bo'lib yotibdi. Aksiga olib. Shunaqa bo'lyapti. Lekin senlarga ham qoyil qolmadim. Ozgina ishi yurishmay, puli bo'lmay, qarz bo'lib qolgan o'rtog'ini ulfatdan chiqarib, choyxonaga kelma deb chaqirmasdan. Zo'r ish qilyapsizlar. Gap yo'q sizlarga. Sizlar bilan o'zi faqat pul bor. Bo'lgan paytda ulfat bo'lish kerak ekan. Pul yo'qlar ham odammi, to'g'rimi? Mayli. Yigitchilikda bo'lib turadi. Bugun menda muammo. Bir kun sizlarda ham bo'ladi. O'sha paytda meni gapimni eslaysizlar. Lekin seni pulingni birinchi qo'limga pul tushishi bilan olib keberaman. Hech unisidan xavotir olma. Go'rimga orqalab ketmayman. Xotirjam bo'lar. Hisobi pulingni olib kelib beraman. Zakazim nima bo'ldi mana? Алло. Алло.
Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom Saida. Ha oyi. Yaxshimisan qizim? Tuzumisan? Sog'liging yaxshimi? Rahmat. Kiyo bolam yaxshimi? Bolalaringchi? Abdumajid yaxshimi? Ah, nima deysiz? Abdumajid yaxshimi deyman? Ha, yaxshi, yaxshi oyi. Hali ham muolaja olyapti oyi. Yana ozgina davolanish kerak. Saida. Ha oyi. Bugun alang-jalang g'alati tushlarni ko'rib chiqdimmi? Shunga ko'nglim g'ash bo'lib qoldi nimagadir. Nima tush ko'rdingiz oyi, tinchlikmi? Ha. O'zim yaxshiman bolam. Nimagadir g'alati tushlar ko'rdim deyapman. Shunga ko'nglim g'ash bo'lib qoldi-da. Rahmatli buying tushimga kiribdilar. Buying tushimda mehmon kutyapman deyaptilar. Qizim, nimaga bunaqa tush ko'rdim? O'zim ham hayronman. Xavotir olmang oyi, tushga nimalar kirmaydi deysiz? Ha. Biz yaxshimiz, xavotir olmang. Ish qilib o'zing yaxshimisan? Ha. Bolalaring yaxshimi? Ha, oyi, yaxshi. Xo'janichi? Ha, hamma yaxshi. Yaxshi qaragan, xo'pmi? Xo'p, oyi. Menga qara. Ha. Yana qancha yotar ekan shifoxonada? Bilmayman, oyi. Xolanchi. Men ham ko'chada edim, oyi. Hozir shifoxonaga borib, o'g'limdan xabar olaman. Voy, bo'pti. Unda ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p, oyi. Bo'pti, qizim. Bo'pti, seni yo'ldan qo'ymay bo'lmasa, bola. Xo'p, tinch bo'lgin. Uyga yetib olib qo'ng'iroq qilib qo'yarsan. Oyi, xo'p. Xo'p, qizim, xo'p. Voy. Uf. Ish qilib. Tinchlik bo'lsin-da. Nimagadir yuragim g'ash. Ko'nglim xijil bo'lib qoldi. Yaxshilik bo'lsin, iloy. Oye? Ha, o'g'lim bu yoqdami? Kela qo bola. Assalomu alaykum, oye. Va alaykum assalom. Kelding o'g'lim? Ha, rahmat, keldim. Yaxshi kelibsan. Choy damlab o'tdim. Birgalashib choy ichamiz. Ha, yaxshi. Oyi, qizingiz bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Nima bo'ldi anu? Kuyovni manzillarini aniqlab berar ekanmi? Ha, aniqlabdi. Hozir beraman. Mana bola. Ishxonasini manzili ekan. Qoratosh tat neft zapravka. Tolipov Sardor. Shunaqa? Lekin bu zapravkada rostdan o'zi ishlar ekanmi? Bilmasam bola. Endi o'zing surishtirasan-da. Onasi aytdiki, bo'shab ketgan dedi. Dilsora otpiskaga chiqqan deyapti. Bu yog'ini o'zing surishtirib bilasan-da, bola. Oyi, xavotir olmang. Gravnisi ishlagan bo'lsa bo'ldi. Bu yog'ini qiziqib olamiz. Ishxonada nima ish qilgan? Qanaqa bola o'zi? Bizga shunisi muhim. Bildi ishlagan boladan so'raymiz. Gravnisi tegi tozami yo'qmi? Bunisini o'zingizlar qiziqinglar, oyi. Ammo u bolani o'zim qiziqib olaman. Xo'p, mahallasiga borib ham bir surishtiraman, oyi. Keyin qizingiz nima deyapti o'zi? Ko'yni bormi bu bolada? Bilmadim. Sizlar nima desanglar shu deyapti. Ha. Yalvotdi-da. Xafa bo'lmang, oyi. Bu qizingizga ham hayronman. Ha, bu o'zi bilan tengdosh yoshchi nima qiladi, oyi? Ertaga 5-6 yildan keyin nima u? Uka qilib yuradimi oldida? Ha, bunda yosh kattaroq, o'zini ushlab olgan. Ha, shunaqa bola topsanglar bo'lmasmi, oyi? Bilmasam, bolam. Bitta maydabda o'qigan deyishyapti. Lekin hech oyi, u bolani eslolmayman. Agar sal ko'zga ko'ringan bola bo'lganda, to'chni tanirdim, oyi. Manimchi bu bola, oyi. Mamini sinochki bo'lgan. Bolam. Hazillashdim, oyi, hazillashdim. Nima bo'lsa ham insofli bo'lsin deish qilib. Aytganingiz kelsin, oyi. Xavotir olmang. Xudo xolisi surishtiraman. Ha, endi bu bitta erka toy sinimizga surishtirmasa, o'libdi-da, aka bo'lib yurgan ekanman-da, oyi.
Boringa shukr, bolam. Yaxshi ham borsin. Baxtimizga omon bo'ling, oyi. Bor, choying sovmasin. Endi nima bo'ladi? Nega qilyapti yana bu? Ha, eshitaman. Oybek aka, yaxshimisiz aka? Tuzimsiz? Ha, rahmat, yaxshi. Mani tanidingizmi? Uyga zaklab bergan Tohirman. O'tgan kuni gaplashuvdik-ku. Ha, tanidim aka. Aka, nima bo'ldi? Pulni 2 kunda qilib beraman degandingiz. Bugun 2-chi kun. Bo'lib qoldimi? Ha, hozir bittasidan pul kelish kerak edi. O'shani kutib turibman. Yo'q. Ha, mana hozir o'shani ishxonasining yonida kutib o'tiribman. Demak, bugun o'sha tanishingizdan olib, aniq menga olib kelasiz. Ha, endi menga ham 2 kunda beraman degan. Shuning uchun senga ham shunaqa deganman. Aka, qarang lekin, bugundan qolib ketmasin. Nima bo'lsa ham bugun topib olib kelbering. Siz bilan o'zi 2 kunga kelishgan edik. Boshqa kutmayman, boshqa cho'zmaymiz. O'zi ertalab sizdan pul olishim kerak edi. Ha, endi u kim men amatidan qilayotganim yo'q-ku. Sen bergan o'sha arzimagan pulingni olib qochib ketayotgan joyim yo'q-ku. O'sha kuni gaplashdik. Senga qilib beraman pulni. Bo'ldi, men ham shunchaki ogohlantirib qo'yganman. Bugundan qolib ketmasin deb. Bugundan qolib ketsa bilasiz-a, ustingizdan tegishli joylarga yozib yuboramiz. O'zingizga qiyin bo'ladi. Nimaga tushunmagan bo'lasan, ukam? Pulni olib obor beraman. Sabr qilib tur, pulni kutib turibman. Kechgacha bo'lib qolish kerak. Shundoq ham ko'p kutdim. Siz bir tayinli aniq gap gapirmayapsiz-da. Bo'lib qolishi mumkin, rostsiz xolos. Men sizni boshqa kutmayman. Bugundan qolsa aniq chorasini ko'ramiz. Hey, uka. Qo'lingdan kelganini qil. Xohlasang kut, xohlasang yozib yubor. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Hadib qo'ng'iroq qilaverma menga. Uka, sizni bugun pul bilan kutaman. Shu yetmay turdi o'zi. Yoz varsa nima qilaman? Ey xudoyim, shu kunlar ham bormidi-ya? Qachon qutulaman bu muammolardan? Buni yopaman desam, u chiqib kelyapti. Uni yopaman desam, bu chiqib kelyapti. Padariga la'nat hammasini. O'yinni chiqarganini ham. Jonimga tegib ketdi hammasi. Alo. Dildoraxon, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Dorilarni ichyapsizmi? Ha, bergan dorilaringizni ichdim. Ko'nglim aynishlari qoldi, hammasi yaxshi. Taksi ko'zim ancha qoldi. Baraka toping. Yaxshi. Hamma muolajalar bo'lganingizdan keyin oldimga yana bitta kelib ketasiz. O'zi sizni oldingizga necha haftalikda borishim kerak edi? Qayta ko'rinish uchun yana 5 haftalikda kelishimiz kerak. Qanaqa rivojlanayotganini ko'rishimiz kerak. Xabaringiz bor. Bolani oldirmaganimni faqat siz bilasiz. Bu o'rtamizda sir bo'lib qolish kerak, bilasiz-a? Xo'jayinim ham, uyimdagilar ham hech kim bilmaydi. Bolani oldirgan deb o'ylashadi. Iltimos. Xavotirami, bu o'rtamizda qoladi. Lekin boshqa muammo bor. Vaqt o'tgan sari homila ko'tarib bo'ladi. Oxirgacha beshtib yuramaymiz-da. Endi u paytga kelib bir gap bo'lar. Lekin vaqt soati bilan bilishadi. U paytda homilani olishga imkoniyat bo'lmaydi. Ha, to'g'ri. Shuna qilishga majburman, to'g'ri tushuning. Hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman.
Men xudo xohlasa ishonaman, bola sog'lom tug'iladi. Xudo xohlasa. Allohga tavakkal qilaman. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'lib, bolam sog'lom tug'iladi. Shunga siz azgina yordam bersangiz, sizdan biror minnatdor bo'lardim. Xo'p, Rome, qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Siz hozir o'zingizni muomalani ehtiyot qilishingiz kerak. Qayerdasiz o'zi hozir? Hozir ko'chaga chiqib qo'ng'iroq qilyapman. Xo'jayin nima bilib qolmasinlar deb. Yaxshi, muolajani tugatib, yana qayta ko'rinishga keling. Bo'ldi, bo'lmasa yoningizga o'taman. Yana xabarlashib turaman. Ish qilib o'zingizni yaxshi his qilyapsiz-a? Yo'q, xavotir olmayman, yaxshiman. Yengilman. Xo'sh, sog' bo'ling. Rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Yaxshi bo'lib ko'rishingiz. Bo'ldi. Rahmat, baraka toping Dildoraxon. Mardim. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling. Yaxshi, rahmat. Charchamayapsiz? Ha, rahmat. Labbay aka, nima xizmat? Sizlarda Sardor degan bola ishlagan ekanmi aka? Hayot o'yinda yashamad dunyoda, qiynoqlar chiqar yo'lingdan. Shaytonga sotilgan ora, ilonlar jayona chiqar yo'lingdan. Umar o'yinda yashamad dunyoda, alamlar chiqar yo'lingdan. Dushmanga sotilgan ora, ilonlar chayona chiqar yo'lingdan. Zamon emas, odamlar o'zgarib ketdi. Ular balki mana maqsadiga yetdi. Harom emas, hammasi haromga ketdi. Imon ham insof ham unutilib ketdi. Yo'limizda shaytonlar vasvasa bu hayvonlar. Topilmadi davolar, ko'payganda xatolar. O'zingga begona, hayotga devona. Ko'p oldin parvona, o'chgan bir afsona. Hayot o'yinda yashama dunyoda, qiynoqlar chiqar yo'lingdan. Shaytonga sotilgan ora, ilonlar chayona chiqar yo'lingdan. Umar o'yinda yashama dunyoda, alamlar chiqar yo'lingdan. Dushmanga sotilgan ora, ilonlar chayona chiqar yo'lingdan. Nafs yo'lida qurbon bo'lma, vujudingni sam pichoqda tilma. Jahannamda bir umr bo'ldi qolma, dunyoga berilib azobda yonma. Qimor qimor qiladi xor, dunyoni aylab ko'zingga tor. Ayt o'zi ishongan kiming bor, hayoting parchalab aylardi zor. Qochib ketadi dunyoda do'sti yonidan, to'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan. Kechib ketgan dunyodagi xato boridan, yori jonidan so'nggi qonidan. Qochib ketadi dunyoda do'sti yonidan, to'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan. Kechib ketgan dunyodagi xato boridan, yori jonidan so'nggi